Assalomu alaykum qizlijonlar, Savvi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga makiyaj ko'rsataman. Hamma makiyaj qiling deb qo'ymayapti va makiyaj qilishga qaytdim bugun. Bugungi videoda kecha bitta makiyaj qilgan edim, o'shani ko'rsatishga qaror qildim. Hozir sizlarga o'shani ko'rsataman. Mana endi bo'lsa, o'zimni ko'zimning atrofiga kremimni suraman. Kremim mana ko'rinishda. Ko'z atrofi uchun krem surtish kerak bo'ladi. Ko'z atrofiga agar surmasangiz, u darajada yaxshi effekt bo'lmasligi mumkin. Va ko'zingizga ajin ham tushmaydi. Agar ajin tushib bo'lgan bo'lsa, uji kech. Hech qaysi krem uncha yordam bermaydi. Maskalar yordam beradi, lekin ulardan vaqtinchalik. Agar tashlab qo'ysangiz, yordam bermaydi u ham. Muntazam qilib yurish kerak bo'ladi bitta maskani, bitta kremni. Xullas shunaqa. Yuzimni men chistka qilgan edim. Shu sababdan yuzimda qizarishlar bor. Chunki 3 kun oldin qilgan edim. Va serumimni ishlataman. Serumim mamnaqa ko'rinishda. Shundan olib surtib olaman. Mana serumim yog'li emas, bu yog'siz serum. Yuzni восстанавливать qiladi. Yuzi yog'lilarga ishlatiladi. Tonalni krem suraman. Menda Estee Lauder bilan Huda Beauty tonalni kremlari mana ko'rinishi. Rangi esa mana bunaqa ranglardan iborat. WR'dan azgina solamiz, mix qilamiz. Ya'ni ikkalasi ham mattiq, lekin WR azgina jirniroq va nejni surtiladi. Bu esa juda ham qalin surtiladi va quyuq hisoblanadi. Azgina bundan ham solamiz, keyin mix qilamiz. Bu narsa bilan mix qilib borish kerak. Endi surtishni boshlaymiz. Кстати, мен бітті нәрсені есімнен шығарайдым мен. Өзі азгіні сұртып орай үзімге. Менде MAC компаниясының консилері бар. Мамнықы көрініші MAC. Ранге есі мамнықы Painterly деп жазылған. Ва шындан көзімні тегі сұртамын. Қораларыны епші үшін керейменге. Mana gubkachamni xo'llab keldim. Yaxshilab yedirib chiqamiz. Pudra surtaman. Pudra menda mana bunaqa ko'rinishda albatta ancha bo'lib qoldi. Buni ishlatayotganimga yangi olishim kerak. Pudra menda oti Revlon kompaniyasiniki Photo Ready deb nomlangan mana bunaqa pudra. Juda ham yaxshi ko'raman. Revlon o'zi Ценица қылымейді Ташкенді, лекен мән ценец қыламан. Енді болса, Huda Beauty-ні кистечка білен. Шатамыз. Мен үшін қақылып. Енді кен шатамыз. Румя настан. Кулик, азгина, азгина. Энда хайлайтердан суртаман. Ана шу рангидан. Болды, бунге хала кайтамыз. Энда мамнақы кисточка ярдамыды. Мынақа искусственный япалақ кисточка ярдамыды. Мынақа консилер скульптурин қылады. Elf деген компаниясын еке бұл. Жүдеям мәнге еқады. Енді қам, енді жай мынақа қымат емес. 15 доллар ма, 16 доллар ма, шынақа еді. Яқшылап
yedirib olamiz va burunimizni chizamiz. Bambi bo'ldim. Kisichka yordamida, boshqa bir kisichka yordamida buni yedirib chiqamiz atroflarini. Va undan keyin oq konsiler bilan ustidan chizib chiqamiz. Gubka bilan yediramiz. Mana endi bo'lsa, biz mana bu pudrani olamiz, Revolution degan pudracha. Mana shundan olamiz de. Qopqochasiga solamiz. Endi любой предметni olsangiz ham bo'ladi, aynan qopqocha shart emas. Va mana bu yeridan surtishni boshlaymiz. Mana уже ancha rangi yo'qoldi. Atrofi juda ham коричневый bo'lib ketmaydi. Bu losing powder deyiladi. Ko'zlarni tegiga ham surtib yuboramiz. Buni ikkinchi ismi ham bor, translucent degan powder hisoblanadi. Endi qoshimni tarab chiqaman. Qalam surtaman qoshlarim uchun. Mana bunaqa qalam. Buni rangi o'chib ketgan yozuvlarini firmasini nomi Billion Dollars Eyebrows degan, brows-mi, eyebrows-mi shunaqa yozilgan. Sal-sal bo'yab yuboramiz. Tien bilan bo'yayman. Mana bunaqa tien bilan коричневый. Endi qora rang bilan to'ldiramiz. Endi men Subculture degan Anastasia Beverly Hills'ni paletkasini ishlataman. Asosan ishlatadigan ranglarim mana bu, mana bu va mana bu yashil ranglari. Edge degan rangini olaman. Sariq rangini. New Wave degan rangini ishlataman. Mana bu rang. Va keyin mana bu rangidan ishlataman. Destiny deb yozilgan. Ikkinchi tomoniga ham tepaga chiqarmaysizlar, faqat pastini. Qo'yasizlar. Mana shunaqa qilib, keyin sariq rangidan yana olamiz ustidan. Bo'yimiz o'sha New Wave degan rangidan. Mana bu yerini. Shu plavni переход bo'ladi. Ozgina tepalarini ham. Mana shunaqa qilib. Chiroyli bo'lib ketdim, chiroyli. Endi men boshqa paletkam olaman. Jackie Aina degan Anastasia Beverly Hills brand. Jackie Aina'nikini ishlatib olaman. Rangini ishlatamiz. Anastasia Beverly Hills'ni Norvina degan rangi paletkasini olaman. Anastasia Beverly Hills'ni. Mana bu Passion degan rangini olaman. Bordovi цвет. Ko'zimizni tegiga surishga. Ko'zimizni tegiga suramiz. Omidoq qilamiz de. Ehtiyotkorlik bilan. Mana endi faqatgina kiprik bilan
kiprik yopishtirish bilan va tush qo'yish qoldi. Men kiprikni bu safar yarmini ishlataman, ozgina joyini mana bunday chetiga qilib qo'yish uchun ishlataman. Mana shunaqa qilib yopishtiramiz. Qizlajonlar, mana ko'zlarimga kipriklarni qo'ydim. Kiprikni qaranglar, yarmini qo'ydim va podvodka surmadim hech qanaqangi va mana bu Revlon kompaniyasini mana shu pomadasini surdim. Sizlarga makiyajim yoqqan bo'lsa, like bosinglar.